Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Shunaqa lokatsiyadan, shunaqangi 16 qavatli domimizdan 11-qavatidan bitta zo'r kvartiramiz sotuvga chiqdi. Video davomida narxlari bilan uyda ichini обзор ni qilib ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Avvalambor manzil tanishtirib o'tib ketaman. Sergeli, Yangi Hayot tumani, Yangi Darxon mahallada joylashgan 16 qavatli shunaqangi oq fasadli domlarimizda. Metrogacha 1,5-2 kilometr atrofida chiqadi. Maktab, bog'cha shunday yonida joylashgan. Парковка larda muammo yo'q. Liftlari ham bularda ikkita. Пассажирный, грузовой bo'ladi. Podyezdini ham ko'rib turibsizlar. Xonadonlar juda ko'p emas. Atigi to'rtta xonadon joylashtirilgan. Bizani xonadonimiz mana bu. Kiraverishimiz shunaqangi katta koridor joylashgan. Eshiklari ham shishali nima qilib qo'yilgan, chiroylilardan bo'lgan. Kiraverishimiz bilan o'ng tarafda кладовка si bor. O'zini кладовка si joylashtirilgan. Uyimizda ikki taraflamali сквозной, shamol aylanishiga juda qulay. Bu yoqda zalimiz joylashgan mehmonlar uchun. Bu yoqda детский спальня. Xonalarimizni kengligi ham juda katta katta. Xonalarimiz площадка lari ham juda yaxshi, парковка larni ham ko'rib turibsizlar. Anaqa платный парковка lari ham bor, o'zini xohlasanglar kadastrga ham qo'shib berishadi. Uyimizni dokumentida hech qanaqa muammosi yo'q, hamma dokument nimalari joyida. Сразу bir kunda nomlaringizga оформление qilib beramiz. Misol uchun, 10 ming, 15 ming dollar yetmagan joy bo'lsa, unisini ipoteka qilib gaplashsak ham bo'ladi. Bu yerda o'zini balkonlari bor, oshxonasi, oshxonasida mana shunaqangi o'zini gaz plitasi bilan двухконтурный котёл qo'yilgan. Oshxona mebelni o'zlaringizga moslab qo'yib olasizlar. Санузел lari ham alohida alohida joylashtirilgan, ko'rishingiz mumkin. Kafelga terib chiroyli qilib qo'yilgan. Uyimizda под ключ holatida, hali hech kim yashamagan. Kadastrlari chiqqan uyimizda. Bu yoq родительский спальня, ko'rishingiz mumkin, judayam shinam qilingan. Uyimizni kadastrdagi kvadrat metrga keladigan bo'lsak, 84 metr kvadrat плюс кладовка si bor uyimiz. 84 metrlik kvadratli uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 69 ming AQSh dollar deb belgiladik. Pastda nomerlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin. Bundan ham qiziqroq, bundan ham yaxshiroq variantlarimiz Telegram kanalimizga ham, или YouTube'imizga ham, Instagramimizga ham joylab ketaveramiz. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.